Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun siz bilan noorganik kimyofanning davriy sistemaning 1-A guruhi elementlari umumiy xarakteristikasi mavzusida, demak, tushunchalar beraman. Mavzu quyidagi reja asosida olib boriladi. Demak, 1-A guruhi elementlari, ya'ni davriy sistemaning 1-A guruhi elementlariga, demak, litiy, natriy, kaliy, rubidiy, seziy va fransiy, demak, asosiy guruhi elementlari. Ularning yonaki guruhi elementlari ham, demak, aytib o'tishimiz joizki, demak, ularga mis, kumush, mana oltin kiradi. Bu davriy sistemaning 1-A guruhi elementlari, demak, o'sha ishqorlar deb aytishimiz mumkin. Sababi ishqorlar deb aytishimizga sabab, demak, ularning suvdagi eritmasi, demak, suv bilan juda yaxshi eriydi va ishqorlar hosil qiladi. Shuning uchun ularni ishqori deb atash, ishqor deb nomlashimiz mumkin hisoblanadi. Ya'ni bularda litiydan natriyga o'tganda, demak, litiydan natriyga o'tganda ularning o'sha qaytaruvchilik xossasi, demak, ortib boradi. Sababi bularda, demak, tashqi o'sha elektron qobig'ida bittagan yagona elektroni bor. Bularni oksidlovchilar bilan juda oson, demak, elektronlar berib oksidlovchilarga juda oson o'sha elektronlarni berib olish xossasiga ega, demak, qaytaruvchilik xossasini namoyon qiladi. Ishqori metallar, demak, mana ko'rinib turibdi sizlarga tashqi energiya pog'onasida o'sha elektronlar soni o'zgarmaydi, o'sha aytganimizdek bir xil atom ion radiuslari, demak, ortadi. Elektromanfiyligi yuqoridan pastga ortadi. Yuqoridan pastga qaytaruvchilik xossasi, demak, litiydan o'sha fransiyaga tomon metall xossasi kuchayadi. Gidratlanish, ionlanish o'sha radiuslari kamayadi, ionlanish energiyasi nima yuqoridan pastga tomon kamayadi. Mana jadvalimizda, demak, o'sha 1-A guruhi elementlarining umumiy xossalari ko'ringan. Bu yerda asos umumiy xossalari, demak, atomlanish energiyasi yoki bo'lmasam o'sha metal-metal bog'lanish dissotsiyalanish energiyasi yoki bo'lmasam standart elektron potensiallari o'sha eritmasida, suyuqlanmasida, amak eritmasida o'sha standart voltlarda berilgan, voltlarda berilgan. Bularning fizik xossalari litiy, demak, seziy metallari ampuladan ko'rinishi, ma'lumadigan bo'lsak, ishqori metallar oson o'sha suyuqlanuvchan, yumshoq, kumushsimon oq. Mana kaliyni yumshoq metal, demak, natriy mana shu yumshoq bo'lgan, demak, o'sha pichoq bilan kessa bo'ladigan metal. Seziy bilan rubidini mana nimada ampulada ko'rinishini shuni ko'rinib turibdi, demak, bular ham, demak, kumushsimon oq, demak, metal. Bu yerda yana umumiy xossasi berilgan. Umumiy xossalardan, demak, 1-A guruhi elementlarining qaynash, suyuqlanish, demak, zichligi, qattiqligi, demak, elektr o'tkazuvchanligi keltirilgan. Demak, ishqori metallar o'sha analitik kimyoda ham sifat analizi bo'yicha, demak, o'sha aniqlash qulayroq, qanday aniqlash qulayroq, ularning alanganing rangini bo'yalishiga qarab, demak, aniq qulayroq. Ishqori metallar birikmalari tarkibida o'sha alanga rangining o'zgarishi orqali ham, demak, aniqlash uchun o'sha o'rganiladigan modda tarkibida o'sha moddaga sin yoki bizam nexrom sin deyiladi. O'sha nimaga botirib, namunaga botirib o'sha alangaga tutsak, demak, alanganing rangining o'zgarishiga qarab bizlar o'sha natriy yoki kaliy yoki bo'lmasam umuman ishqori metallar bor yo'qligini, demak, aniqlasak bo'ladi. Mana ko'rinib turibdiki, litiy, demak, qizil rangdan natriy sariq rangga aylangan bo'yaydi, rubidiy o'sha qizil rangda, demak, binafsha rangli kaliy, demak, aylangan rangda bo'yaydi. Demak, litiyning tabiiy birikmalari, mana litiyning tabiiy birikmalari minerali spodumin, demak, bu spodumin, demak, o'sha mineralning ko'rinishi, demak, uning kimyo tarkibi, rangi, demak, rangining ko'rinib turibdi, zichligi va qattiqligi ham quyidagi jadvalda berilgan. Natriyning tabiiy birikmalari, demak, o'sha galit o'sha tabiiy birikmasi, demak, asosan natriy bilan xlor o'sha elementidan iborat, demak, bu rangi, demak, o'sha
Rasmda ma'lum ki, rang sensi demek qizil sharq ma'lum ko'kimtir ranglar bor. Zichligi demek 2,2 2,3 tashkil qiladi. Qattiqligi 2,5 ta'mi sho'r. Kaliyning tabiiy birikmalari selenit, kaliy o'sha xlor elementidan iborat. Demak, bu ham jadvalda o'sha ko'rinib turibdiki, uning zichligi, qattiqligi ta'mi. Ta'mi desa, demak, ta'sir selenitdir. Demek kaliy o'sha tabiiy birikmalarning yana biri karnalit o'sha magniy xlor, kaliy xlor 6 molekulasidan iborat. Demek ularning demak rangi mana rasmda ko'rinib turibdi zichligi, qattiqligi, ta'mi. Ta'mi esa mana nimada o'sha minerali sho'xor ta'sir ta'miga ega. Mana yuqorida aytganimizdek eng muhim birikmalari o'sha natriy, kaliy, o'sha litiyni muhim birikmalari. O'sha ishqoriy metallarning demak laboratoriya sanoatida unsurlari keltirilgan. Demak sanoatda unsurlar, demak natriyni o'sha olinishda asosan elektrol usulida olinadi. Mana natriy xlor o'sha kalsiy xlor aralashmasi solinadi. Demak erimagan va katodda xlor yig'iladi. Katod nimadan yasalgan desa, grafitdan yasalgan katod. Demak bu yerga xlor yig'ilib, demak o'sha xlor gazi yig'ilib boradi. Natriy qayerga yig'iladi? Natriy esa mana temirdan yasalgan, demak katod bor o'sha atrofiga. Demak nima qilinadi? Natriy yig'iladi. Demak mana olim usullari, ya'ni bir necha olim usullari bor, mana ko'rinib turibdi. Demak bularning reaksiyalari olim usullarini kimyo xossalari, demak kimyo xossalarini aytdik, barcha ishqoriy metallarni aytdik, suv bilan demak ta'sirlashadi, ishqor hosil qiladi va vodorod ajralib chiqadi. Litiy va natriy, uglerod yoki astilin bilan astilamidlar hosil qiladi. Mana astilamid demagan rubidiy, kaliy, seziy o'sha karbidlari demak hosil qiladi. Karbidlarning umumiy ko'rinishi demak selen, demak metal tipidagi o'sha birikma hosil qiladi. Ishqoriy metallar boshqa metallarga demak oksidlari va galogenlarni demak o'sha qaytarib demak oksidlari va galogenlarni qaytarib demak olinadi. Mana bu yerga alyuminiy xlorid ga natriy ta'sir ettirib demak alyuminiy natriy xlor olinyapti. Kislorod birikmalari mana kislorod birikmalari bo'ladi. Kislorod birikmalari mana oksidlari, peroksidlari, azanidlari super oksidlari bor bularda. Demak mana reaksiyalari demak keltirilgan slaydda. Sup oksidlari mana sup oksidlari og'ir ishqoriy metallar demak rubidiy, seziy past haroratda o'sha quyidagi ko'rinishda demak nimalar hosil qiladi? Super oksidlar, sup oksidlar hosil qiladi. Litiyning ishlatilishi asosan tibbiyotda ishlatiladi. O'sha batareya akkumulyatorlarda litiyni o'sha izot oldi izotopi o'sha tritiy olishda samolyot sozlikda ekran yoqildi surkovchi o'sha moylarda mushakbozlikda qo'llaniladi. Natriy suv ostida o'sha sovun tayyorlashda yoki bo'lmasa o'sha natriy o'sha amalgamasini qaytaruvchi sifatida yoki bo'lmasa natriy peroksidlari o'sha matolarni oqartirishda, suv osti kemalarida kislorod bilan ta'minlashda, kaliy esa kaliy mineralini o'g'itlar sifatida ko'proq ishlatiladi. Xulosa sifatida bitta o'sha elektrolari bor. Quyidagi adabiyotlari va internet ma'lumotlaridan foydalandik. E'tiboringiz uchun rahmat.